U kishining yana bir ajoyib xislatlari hamisha musbat fikrlar edilar. Doim yaxshi gumonda bo'lar edilar. Har bir ishni yaxshilikka yo'yar edilar. Shu sababdan Alloh taolo u kishini bu zaminda sobit qadam qildi. Odamlar qalbiga u kishining muhabbatini solib, dunyo va oxirat izzatini ato etdi. Ana shunday bandalarning qilgan xizmati Alloh huzurida qabul bo'ladi. Alloh qaysi bandasini yaxshi ko'rsa, uning xizmatidan, ixlosidan, jiddiy jahdidan xursand va rozi bo'lsa, unga keng yo'lni ochadi, ishlarini yengil qilib qo'yadi, oz vaqtda ko'p ishlarni bajarishga muvaffaq qiladi. Mana Imom Buxoriyni ko'ring, oz vaqt ichida qancha ishlar qildilar. Butun dunyoda u kishining kitobi Allohning kitobidan keyingi eng sahih kitob deyiladi. Boshqa mashoyixlarni ham qarasangiz, ularning ham umrlari u qadar uzoq bo'lmagan, ammo ularning vaqtiga shunday barakot berilganki, oz fursatda ulkan ishlar qilib ulgurganlar. Mening shaxsiy fikrim shuki, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohga ham ana shunday maqbuliyat nasib bo'lgan edi. Shuning barakotidan ham ilmiy, ham siyosiy jabhada ulkan ishlar qila olganlar. Ko'pchilik ulamolarga go'zal o'rnak bo'la olganlar, o'zlaridan go'zal nom qoldirganlar.